Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Namangan viloyati Norin tumani Qorateri, Norintepa Qorateri deyiladi. Qorateridamiz. Xudo xohlasa, akamiz bizga tunukafonlarni qildirdi. Akamiz uyga u Yangi yildan oldin keluvdik, aka. Yangi yildan oldin kelganmiz. Mana, xudo xohlasa, nasib hozirgi ekan. Ishlarni yakunlab bering. Endi akamiz o'zini bir ikki og'iz fikrini eshitamiz, xudo xohlasa. Yaxshi, mana xizmatlari, sifatlari yaxshi, mana materiallari ham. O'zim hech narsa расход qilmadim. Hamma narsasini olib kelishdi ustalar. Yaxshi, ishlarga zo'r mana. Yoqdimi, aka? Yoqdi, zo'r. Tavsiya qilaman hammalaringga. Hech qanaqa og'irgarchilik bo'lmadimi? Yo'q. Asli ko'rgan, eshitgan rostmikan, aka? Rost ekan. Mana rampa свет larigacha hamma yo'g'ini o'zlari olib kelishib, chiroyli qilib berishdi. Mana tekshirishib hamma yo'g'ini. Sizga ham katta rahmat. Xo'p. Alloh rozi bo'lsin. Puldan baraka topinglar. Rahmat, aka, sog' bo'ling. Xudo xohlasa, xizmatlar bo'lsa, bemalol quyida raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Agar shu Norin territoriyasidagi akalarimiz bo'lsa ham, mana bemalol akamizni ishlarimizni ko'rmoqchi bo'lsa, jonli holatda ham kelib, bemalol mana ko'rsanglar bo'laveradi. Qora teriga qaraydi, aka, bu yer. Qora teri. Qora teri. Xudo xohlasa, mana mahallalar asfalt bo'lgan ekan. Bemalol kelib ko'rib ketaverasizlar. Xudo xohlasa, xonadonimiz juda ham fayzli holatda yakuniga yetyapti. Bir dona layk tugmachasini bosib, mana shu tunuka qilmoqchi bo'lgan yaqinlaringlarga, mana shunaqa uy qulaman deb yaxshi niyat qilganlarga jo'natib qo'ysanglar, xudo xohlasa, juda ham foydali bo'ladi. Aka, bergan pullaringizdan baraka topaylik. Sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. To'ylarga, yaxshilik kunlarga xohlasa. Xudo xohlasa buyursin, aka. Xo'p, xizmat Yaqinlarga bir tavsiya qilib, xudo Xudo xohlasa, xohlasa, rahmat qo'yasiz, aka. Aytyapmiz, ko'rib ketishyapti. Rahmat sizga. Xudo xohlasa. Bu yerga oppoq fasonda hozirgi paytda trendga chiqyapti deymizmi yokida juda ko'pchilik talab qilyapti deymizmi, скромный tunukafonimizdan qilganmiz. Qalinligi 0,4 tunukadan foydalanib tunukafon xizmatlarini yakuniga yetkazib bermoqdamiz. Xo'p, xonadonimizga birinchi o'rinda ko'cha tomonidan boshlasak, mana choksiz слив lar qo'yilgan, choksiz tarnovlar qo'yilgan и shapkalarimizga ham oppoqqina alkafon fasonda tunikafonlarni qilganmiz. Hamda darvozaxonasiga ham alohida ahamiyat berishinglarni so'rab qolaman. Sababi darvozaxonasi ham juda ham go'zal holatda yakuniga yetkazib berilmoqda. Ichkarilarimizni ham ko'rishinglar mumkin. Xonadonimiz fayziga fayz qo'shib, xudo xohlasa, tunikafonimiz yakuniga yetkazib berildi. Xo'p, akalar, tunikafon xizmatlari bo'lsa, quyida raqamlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Faqat bir narsani ahamiyatga olib qo'yishinglarni so'rab qolamiz. Ishlatilayotgan materialni kvadratiga pul berasizlar, joyni kvadratiga emas. Narxlariga to'xtaladigan bo'lsak, 120 ming so'mdan 140 ming so'mgacha mana shunaqa xonadonlarimizga tunikafon xizmatlarini amalga oshirib bermoqdamiz. Narxi nimaga o'zgaradi desangiz, narxi, akalar, materialni ishlatilayotgan qalin yuqasiga qarab qilib beraveramiz, akalar. Agar siz 120 ming so'mlik materialdan tanlasangiz, 120 ming so'mlikdan qilib beramiz. 130 ming so'mlikdan tanlasangiz, 130 ming so'm, 140 ming so'mlikdan tanlasangiz, 140 ming so'mlikdan qilib beramiz. Xo'p, akalar, bu xonadonimizga 140 ming so'mlik 0,4 qalinlikdagi materialimizdan foydalanganmiz. Xudo xohlasa, xonadonimiz juda ham go'zal holatda, mana o'zinglar ko'rib turibsizlar, fayzli holatda yakuniga yetkazib berildi. Xo'p, sizlarda qanaqadir bir talab va takliflar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib ketsanglar bo'ladi. Xonadonimizni dizayni sizlarga yoqdimi yokida yoqmadimi? Oppoq fason sizlarga yoqdimi yokida yoqmadimi? Buni ham kommentariyada kutib qolamiz. Juda ham yaxshi bo'ladi. Layk bosib turib, поддержка qilib tursanglar, xudo xohlasa, sizlarni ham xonadoninglar navbatdagi tunikafon qilinadigan xonadon aynan sizlarni xonadoninglar bo'lishi mumkin. Akalar, endi ichkarilarni ham mana ko'ryapsizlar, bemalol kirib ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Xo'p, ichkariga mana xonadon egasi mana bunaqa ko'rkam holatda so'ritaylar qilib qo'yibdi. Haqiqatda uyni dizayni, proyekti menga juda ham yoqdi, akalar. Sababi mana juda ham ixcham holatda bo'lgan bu uy. Bitta layk bosib qo'yinglar. Xonadonni fayziga xudo xohlasa havas qilganlar bo'lsa, aynan sizga ham xudo xohlasa bundan ham chiroyli uylar nasib qilsin. Xo'p, akalar, xonadonimizni hattoki devoriga qilingan tunikafonlar, devoriga qilingan shapkalarni ostiga ham juda ham скромный holatda tunikafonlarni qilib berganmiz. Agar yoqsa, laykni qizg'anmasdan bosib qo'yinglar, akalar. Sog' bo'linglar, xudo xohlasa xizmatlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.